Assalomu alaykum hammaga, hurmatli YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Anchadan beri video chiqarmayapmiz. Chunki ishlar ko'payib, video olgani to'g'risi ulgurmay qolyapmiz. Sira-sira ishlarimizni o'rnatyapmiz. Hozircha mana shular tayyor bo'ldi. Xudo xohlasa, ishlarimiz ko'p. Endi ularni ham bitish-bitishiga videolar qilamiz, xudo xohlasa mana. Bu high fasondagi мокрый, laklari матовый lak sepilgan. Oynalari, zamoylari olib borib o'rnatishlari, hamma yoq доставка lari ichida bo'ladi. Va полный vodiy bo'ylab установка si bor. Sohalarga, boshqa viloyatlarga доставка qilib beramiz, xudo xohlasa, chiroyli narxlarda. Bunimiz размер i 90 ga 210, buniki 90 ga 230 размер i. Zamoylarimiz zo'r, xudo xohlasa, ishlaydi. Ishlamaydigan zamok qo'yilmaydi albatta. Стимул zamoy qo'yilgan. Garantiyalari bilan, xudo xohlasa. Oshna mashinalarni orqadan ham qo'yib qo'yganmiz. 3 ta oshna mashina qo'yiladi. МДФ lari 6lik, 8lik bo'lsa, bu oshma moshiqqa tashlaveradi. 8likka ozgina narx qo'shiladi, qimmatroq bo'ladi. Chunki oshma mashinalar qalinroq, yaxshiroq oshma moshiq qo'yiladi bunga nisbatan. Bu 6lik ko'taradigan oshma moshiq. 8lik ko'taradigan qimmatroq bo'ladi. Chunki 8likda eshik og'irroq bo'ladi. Bunimizni kvadrati eshiklarida o'zi bo'ladigan bo'lsa, faqat eshik 700 ming so'mdan, romlari bilan bo'ladigan bo'lsa, 650 ming so'mdan kvadrat, bir kvadrat. Telefonlarimiz 99 433 14 23. Bemalol kanalga obuna bo'lib, layk bosib qo'ysanglar, yangi-yangi chiqayotgan videolarni kuzatib borasizlar. Hammaga rahmat.